Alloh taolo riyo nimaga o'xshatadi aytayman. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhallazina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Kallazi yunfiqu malahu ri'an nasi wa la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ey bandalarim, qilgan sadaqotlaring, ehsonlaringizni u odamga minnat qilmanglar. Birovga bir narsa berdingizmi? Hech qachon bunga eslatmang keyin. U bechora doim hijolat bo'ladi bundan. Bergan odamdan olgan odam doim qachon ko'rsa hijolat bo'lib qaraydi unga. Ha? Buni yuziga solmanglar hech qachon. Men senga palon narsani berganim esingdami deydi-da, voy. Meni qilgan narsamga shuni yaxshiliging deydi-da. Unaqa qilmaslik kerak. Alloh taolo buni nima deydi? Ey bandalarim, qilgan yaxshiliklaringizni minnat qilib va ozor berib unga. Minnat qilsangiz ozor topadi. Ozor berib yo'qqa chiqarib yubormanglar. O'sha amal yo'q bo'ldi. Men senga palon narsani berdim desa o'sha amal yo'q bo'lar ekan. Bu mana shu ishni qilgan odam xuddi amalini riyo uchun qilgan odamga o'xshaydi. Amalini riyo uchun qilgan odamda Alloh taolo nima deydi? Va la yu'minuna billahi val yawmil akhir. Bu odam xudoga ishonmaydi deydi. Qilgan ishini odamlar uchun, odamlar ertaga odamlar meni maqtasin deydi-da. Shu uchun qilsa, Xudo taolo bu menga ishonmaydi deydi. Bu oxiratga ishonmaydi deydi. Hozir qarakam Sura Kafni o'qidilar. Sura Kafni oxirida bir oyat keladi. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا. Qaysi bir odam qiyomat qoyim bo'lsa yo'q, Robbimga yorug' yuz bilan yo'liqsam deb orzu qilsa, kim shunday orzu qilmaydi? Hammani dardi shu. Hammani dardi qiyomat kuni Robbimga yo'liqsam, yuzim yorug' bo'lsa deydi. Kim shunaqa deydigan bo'lsa deydi Xudoyim, falyamal amalan soliha. Bu odam yaxshi amallar qilsin. Yaxshi amallar qilsin deb turib, va la yushrik bi ibadati robbihi ahada deydi. Robbisiga ibodat qilayotgan vaqtida boshqaga sherik qilmasin deydi. Xudoy taolo shu yerda ibodatni odamlar ko'rsin deb qiladigan odamni mushrik deydi. Shirk so'zini ishlatadi Xudoyim. Shunaqa yomon ko'rar ekan. Bir odamni qiyomat kuni olib kelishar ekan. Bu odam to'polon qilayotgan bo'lar ekan. Men palon ish qilgandim. Nima qilgansan? Men molimdan infoq qilar edim odamlarga. Yaxshilik qilaman, palonchi o'qildim, bu qildim desa, ey banda, bunday demagan. Men bilardim u seni nima uchun qilayotgan edi. Odamlar meni sahiy desalar u deding. Odamlar seni sahiy dedilar-ku derkan. Seni maqsading shu edi-ku. Men sizlarga qo'rqadigan narsalarim ko'p. Bularning ichida eng kattasi kichik shirkdan qo'rqaman dedilar. Kichik shirkdan qo'rqaman. Keyin odamlar so'radilar. Ya Rasululloh, shirk ikki xil bo'ladimi? Shirk deb xudoga shirk keltirish kofir bo'lishda aytadi-ku. Bu nima bu desa, Rasululloh aytdilarki, bu riyo degan ekanlar.
Onu maksadı Allah emas. Odamlar ko'rsalar, odamlar meni maqtasalar, odamlar gapirsalar, shu edi uni maqsadi.